Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz Avtoxlos maktabining o'quvchilaridan bir necha savollarga javob olishga harakat qilib ko'ramiz. Qani o'quvchilarimizda qanday fikr, takliflar bor? Ularning hammasini kuzatib boramiz. O'zingizni tanishtiring. Alim Komiljon Tejabayevich. Avtoxlos avtomaktabini tanlashingizga ikkita asosiy sabab. Sabab Yaxshi o'qish, yaxshi o'qish. O'zingizni tanishtiring. Bekmirzayev Shahboz. Avtoxlos avtomaktabini tanlashingiz uchun ikkita asosiy sabab. Xo'p. Qanaqa sabablar aytsak bo'ladi? Jihozlar yangi, ya'ni mashinalar yangi. Keyin o'qituvchilari tajribali. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Hop, Avtoxlos o'quvchisi Abdug'ofur Murodjon bo'laman. Xo'p, Avtoxlos avtomaktabini tanlaganingizning ikkita asosiy sababi. Hop, bu yerda o'quv kurslari juda ham zo'r. Albatta, natijalarni ko'rdik. Masalan, 100% dan 95-90% o'quvchilar borib, imtihonlardan o'tib kelishmoqda. Hozir qaysi mashqda qiynalyapsiz? Estakada. Siz hozirgi paytda qaysi mashqda qiynalyapsiz? Shu hammamiz bilganimizdek estakada. Shu eng qiyin hisoblanadi. Hozirgi kunda siz qaysi mashqda qiynalyapsiz? Hop, asosan avtodromimizda Iloniza mashqida qiyinchilik bo'lyapti. Ilonizaga kirishda o'sha asosiy qayerda rollar burilishi, qayerda boshlanishi, shunda qiyinchilik bo'lyapti, lekin Xudo xolasa hammasini o'rganib ketamiz. Instruktorlar sizga yaxshi muomalada bo'lishyaptimi? Yaxshi, zo'r. Keyingi savolimiz, instruktorlarimiz sizga yaxshi muomalada bo'lishyaptimi? Albatta, juda zo'r muomalada bo'lishyapti. Bilmagan narsalarimizni o'rgatib, sekin-sekin o'rgatib turishibdi. Muomalalar cho'tki. Keyingi savolimiz, hozirgi kunda sizga instruktorlarimiz yaxshi muomalada bo'lishyaptimi? Hop, instruktorlarimiz albatta hammalari yaxshi, o'rgatishlari ham zo'r. Albatta, qaysidir mashqda xato qilsak, bizni koyishi mumkin, lekin bu o'zimizga foyda. Chunki o'sha joyga borganda ertaga imtihon markazida instruktorlarimiz bo'lmaydi, lekin o'sha instruktorlar aytgan gap so'zlar bizni miyamizda qolishi uchun bizni koyishadi. Bu albatta o'zimizga foyda, bundan ranjish kerak emas. Instruktorlarimiz lekin albatta hammasi o'sha biz uchun jonni kuydirib mashg'ulot markazida bizga yordam berishmoqda.